Voy adas qarang qarang. Bitta odam Instagramda gif o'tkazayotgan ekan. Qarang. Yutuqqa mashina qo'yibdi. Oho. Odamlar ham kuchayib ketgandi. Toba, hozircha shu internetda obunachilarni ko'paytirish uchun odamlar nimalar qilishmaydi? Shuncha bo'ldi qayerdan olarkin? Qayerdan bo'ladi? Mana reklamadan. Mana har kuni ko'raman mana reklama, reklama. Siz ham o'tiravering. Birovni g'ibat qilib, bir undan pul toping, blogerlik qiling siz ham. Kecha farangizni ko'rdim. Qop-qora Malibu 2da yuribdi. Qatta oldingiz ham erim olib berdi, maqtandi menga. Erni bilasizmi nima ish qilar ekan? Blogger ekan. O'zichi bitta men qoldim, blogerlik qilmagan. Ha, o'zi bitta mashina minmagan ayollardan bitta men qoldim bu dunyoda. Voy, juda qiynalib qopsan-da ya. Ko'rmayapsizmi? Ona jonisiga deb Malibu'lar geliklar podarka qilyapti eri. Ha, ko'ryapmiz internetda. Malibu kutgandim deb oynasini sindirib o'tiribdi. Ahmoq. Voy, hali siz shunga ishondingizmi? Voy, bu prank-ku. Voy, toba. Bu tomoshamidi bu? Men ahmoq, rostdan ishonib qon bosimim oshib ketibdi bor-ku. Shunaqa. Sizga o'xshagan oz-ochlarni ishontirib, odamlar prank qilib jaraq-jaraq pullar ishlayapti, xotiniga Malibu olib beribdi. Bo'ldi. Bugundan boshlab men ham prank qilaman. Birinchi raqamli bloger bo'laman. Ko'rasan. Menda aktyorlik mahorat kuchliku bilasan. Birinchi raqamli bloger bo'lish uchunchi oldin bir kanal oching. Kanal? Ha, kanal oching, odam qo'shaylik. Mana kanal, kanalga nom berish kerak-ku. Ha, nom qo'yish kerak oldin. Bir odamlarning e'tiborini tortadigan nom bo'lish kerak bu. Blogerlar guruhi. Sizni bilan. O'p. O. Ana. Mana o'g'limda ko'rdingizmi? Super prank qo'yamiz. Zo'r nom shu. Super prank jamoasi. Mana qilib qilishadi-yu. 50 odam qo'ysiz, men uncha pul beraman. 100 odam qo'ysiz, men uncha beraman deb qo'yadi-yu, bilasizmi? Siz ham shaq qilinglik, yolg'ondan bo'lsa ham. Yolg'on hammasi, to'g'ri. 500 ming beraman deng, bo'ldi. Mancha o'zimni boshqa profilimdan. Rahmat, o'rtoqlar, rost ekan, mana pulni oldim deb-chi yozib qo'yaman. Rasmga olib qo'yib qo'yasiz keyin. Mana hozir bir ikkita bolni topib qo'yaman bo'lmasam. Boshlanish yomon emas-a, mana qara. Men sizga nima dedim, hali boyib ketamiz. Ha, ko'rasiz. Kimizni ham kifot qizamiz. Sovringacha uy qo'yamanmi? Xullas, seni chaqirishimdan maqsad bitta zo'r ish bor. Juda ham katta ish. Menga bitta shogird kerak. Agar ish o'rganaman desang, o'zim o'rgataman. Xo'p. Ishlayverasanmi? Faqat boshiga pul so'ramaysan. Endi ishimiz yaxshi bo'lib ketgandan keyin, xudo xolisa, oyligingni ham oshirib beraman. O'zi qanaqa ish boshlayapsiz? Blogerlik qilmoqchiman. Blogerlik? Hozir hamma pul blogerda. Yaxshi ish. Ana. Aka, taxminan qancha oylik qilib olasiz? Ayta olasizmi? Kalla varam. Men bir ikki marta blogerlik qilib yuribman. Yo'q, otam bloger o'tgan bo'ldi. Hop, hop. Ha, jon berib ishlayman. Xullas, biz bitta kanal ochganmiz. Super prank jamoasi degan. Obunachilarni ko'paytirish uchun ana ko'chada jinnilik qilishadi-yu, har xilchi. Shunaqalardan ko'proq qilishimiz kerak. Aka, shunaqa jinnisdan men ham ikkita yozib qo'yganman. Bo'ldi. Ana Telegramda obunachini ko'paytirishni menga qo'yib bering. Ha, keyin magazinlarda tanish bormi? Reklama qilib beramiz deymiz-da, pulini olamiz. Shu tanishim yo'q-ku, lekin ko'cha to'la magazin. Bir do'konga kirib, aka, mahsulotingizni reklama qilib beramiz, desak, jon deydi aka.
Bo'ldi. Bo'lmasam ertadan boshlaymiz. Sen bir ikkita do'konlarni bir surishtir. Ya'ni ssenariylarni ham ko'proq qilib yozib qo'yur. Nima jinnilik bo'lsa hammasini qivoraman. Hazır, hazır. Ey kelili, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm aka. Sağlarınız yaxşı. Yaxşısınız? Çarçamayasınızmı? Rahmat, Xudoga şükür. Biz reklama boyunca kelirdik. Qanaqa reklama? İnternetdami? Ekanı ko'chalardagi bannerdami? Yo televizyonda reklama qilib berasizlarmi? İnternetda reklama qilib beramiz. Ey, aka, shunaqa zo'r reklama qilamiz. Mebellaringiz bor-ku, tez-tez sotilib ketadi. İnternette bo'lsa juda yaxshi. O'zi qancha obunachilar bor? Bizda obunachilar ko'p. Qancha? Millionta, 2 millionta. 172. Mintami? Hozircha 172 kishi. Nu, sekin-sekin o'ta xolisi mintadan ham oshirib olamiz. Shunaqa deng. Hapa bu meni ukajon. Oldin o'zingizlarni reklama qilib olinglar. Keyin kelarsizlar. Uzra. Mayli. Mabodo o'zingizlarga mebel kerak bo'lsa kelsanglar, chegirmasi bor. Ha, bizga ham kerak emas. Mayli. Ana, qovog'ing chopib turgan, xo'pmi? Kasal bolaga o'xshab turgan, xo'pmi? Yo'qmi? Shikolad olib beraman. Mototsikl olib beraman, biladimi? Bo'ldi, mayli, olur, yog'ini. Montaj qilamiz. Mana qara, ada emas, oyi deb yig'lagin, oyi. Oyi deb yig'lagin, hop. Hop, yot. Yotishingga kasalga o'xshab yotishing kerak. Ha, yig'lashini qara, uchini qara. Oyi deb yig'la, bo'pti. Oyi deb yig'la. Hoppa, ol, boshla, ol. Keyin menga o'tasan. To'xtab tur. Aha. Hurmatli yurtdoshlar. Ha, qara, uchini ketib qolganini qara. Hali ko'rasan mana kaltaysan. Teparodan ol, teparodan, mana shundan qilib ol, ha. Aziz yurtdoshlar, hurmatli vatandoshlar. Mana ko'rdinglar, o'g'lim kasal bo'lib qoldi. Qimmatlatmas to'g'ri. Keyin uni operatsiyasiga 50 million so'm pul kerak. Oyi deb har kuni yig'laydi. Oysa ham vafot etgan. O'zim ishlaydigan nogironman. İlacı bo'lsa yordam qilinglar. Karta raqamimni videoda qoldiraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Oldindan rahmat. Shu videoni ham iloji boricha qo'ldan kelgancha ko'p odamga tarqatinglar. Shu ham menga yordam bo'ladi. Olding. Yaxshi bo'ldim. Bu ham ketib qolganini qara. Mayli. Bilamlisi yaxshi bo'lsa bo'ldi. Uchir, uchir. Bo'ldi, qani. Voy, dadasi. Dadasi. Nima gap? O'g'lingizni videoga olib tarqatib yubordingiz, kasal deb. Nima qildi? Nima qildi? Siz joydami sizi? Qo'shnilar ko'rib menga videosini ko'rsatishdi hozir. O'shani ko'rib yugurib kelyapman. Yana ustimdan kulishdi. Mashhuraxon, qachon o'ldingiz, qachon tirildingiz deb. Nimaga meni o'ldiga chiqarib yubordingiz? Nimaga siz joydami siz? Nimaga unaqa odamsiz siz? A nima qilishim kerak edi?
onası o'lgan desam ta'sirli chiqadi dedim. Tez o'chirib tashlang, hozir o'chirib tashlang. Odamlarni oldida mani sharmanda qildingiz. Butun mahalla ustimdan kulyapti. O'chiring, hozir bo'ling. Bo'pti, namuncha vohma qilasan. Qarindosh urug'lar oyim, akam ko'rsa nima deyman men? Voy, kelib-kelib o'zingiz o'g'ringizni ham kasal deb qo'yasizmi? Ha, qo'shnining bolasini qo'ymayman-ku. Birorta begona bolaning rasmini qo'ysangiz ham bo'lardi, kasal deb. O begona bolaning rasmini qatdan olamanmi? Voy, internet to'la bolaning rasmi-ku, bolalar desiz ham chiqadi bolalarning rasmi. Bu gapingiz ham to'g'ri lekin. Hozir shuna qilamiz. Oyim, akam ko'rsa nima deyman endi? Opa, shu yerdamisiz? Ke, yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi? Jiyanim yaxshimi? Yaxshimi? Bos, o'tir, nima balo? Yuragim yorilib ketdi. Ranging yo, nima balo? Sana mana videoni ko'rdingmi deyman? Oy, men videoni ko'rdim, mazalar qochib qoldi. Voy, o'zingni bos, ber oyimga telefon qil. O'zim gaplashaman. Hazirlar qursin sizlar, yuragimiz yorilib ketdi. Endi pochini ko'rmaysanmi? Alo. Assalomu alaykum ojon, yaxshimisiz? Voy, vahima qilmang ojon, yaxshiman. Mana hozir Nozima kirib keldi. Yaxshimiz, yaxshimiz. Nevaralaringiz ham, men ham, kuyovingiz ham hammamiz soppa sog'lommiz. Men o'zim sizni ertaga ko'rgani boraman. Xo'p ojon, xavotir olmang. Xo'p. Bo'pti, xo'p. Ma. Voy, opa hazirlar qursin. Voy, namuncha vahima qilding, ko'rmaysanmi o'sha pochchining ahvolini? Mazes qochdi. Mazam qochib qoldi. Oy, to'tiqos. Oy, tez yordam qo'ng'iroq qilaman. Shoshma, shoshma. Tez yordam. Bittasi mazas qochib qoldi. Uch tepa. 23-chi. Qatta ko'chaning yuzdamiz. Aha. Ya tanimayman. Tez kelinglar, tez. Xo'p. Mana os tez yordam. Nima bo'ldi o'zi? Yuragim mazal. Yuraymi? Manda chi hozir qattadir validol bor edi, dori. Shoshmay qos. Mana. Mana. Shimi, shimi. Chere emas dori aka. Prank-ku bu. Ana salom yo'llab qo'ying. Bu qanaqa odamsanlar o'zi? Hammani aldab nima qilasanlar bu? Boshqa ishing yo'qmi sani? Ertaga rostdan kasal bo'lib qolsa odamlar ishonmaydigan bo'lib qoladi. Ho'kizdek odam qo'yib yurgan ishingni qara. E, to'xta, sen haligi bolam kasal, o'zim nogironman deb video qilgansanmi? Soppa sog' ekansan-ku. Nomard. Ertaga haqiqatdan yordamga muhtoj odamlar video qilsa hech kim ishonmay qo'yadi bunaqada. Nima qotganingni o'zing bilasanmi? Agar sizga yoqmasa biz o'chirib tashlaymiz. Hozir tez yordam kelsa nima deyman men? Prank dedi bora. Ular prank uchun o'tiribdimi? Jarima soladi menga. Qotgan ishlaringga qara. Yoshingga yarasha ish qilsang-chi. Karam sho'rvalar. Kelyapti shekilli tez yordam. Yomon o'xshatdimmi? Hali qara. O'zi ham chi kasal bo'lishi ham yorib yordim. Ey. Tez yordam keldi. Surdik. Voy, adasi. Adasi, adasi, adasi. Mana buni qarang. Voy, qo'ying telefoningizni, mana buni qarang. Nima bo'ldi? Ko'rdingizmi? Kartamizga 31 million so'm pul yig'ildi. 31 million? Ha. Hali bir hafta bo'lmadi-ku. Vau, zo'r-ku. O'zichi, rasmi hamchi zo'ridan topgansiz-da bor-u. Chiroyligina, shiringina bolachaga hammaning rahmi kelyapti.
odamlarchi ahmoq. Topamizdi. Bu ham bitta san'at, bilasanmi shuni? San'atingizga san'at qo'shilsin. Qo'shilsam, yana kiyotdimi? Ha, qani pullarni shuni. Voy, 32 million. Bo'lib ketamiz yaqinda. Mag'ir. Hozir menga ber plastikni, borib yechib bozordan shunaqa zo'r bozor qilaman. Bugun bayram qilib mazza qilib o'tiramiz. Bayram qilamiz, lekin ana yoningizdan ishlating. Plastikiga tegmang. Barakasi uchadi. Irimchimisan? Qara tekin pul turibdi-ku. Kim mazza qilib ishlatinglik? Nimaga tushunmaysiz? Nimaga tushunmaysiz? Yoningizdan ishlating, bo'ldi, barakasi uchadi deyapman sizga. Voy, yonimda yo'q pul. Kecha prank olganda ishlatdim, xarajat qildim. Ana shunaqami? Unda akamdan bir 400-500 ming olib turaman. Ha, akamdan olasanmi? Bo'lmasam-chi? 5-6 million so'ruvi. Pulimiz bor-ku, xohlagan payt qaytaramiz. To'g'rimi? Bo'ldi. Unda telefon qilaman. Telefon qilsang, meni plastikimga tashlab bersinlar. Hozir ana buyurtmachilar chiqib ketgan bilasanmi? O'zi bozor qilib olib kelib beradi. O'tgan safar bozorga tushdim. Ancha mashhur bo'lib ketdimman. Odamlar barmog'i bilan meni ko'rsatdi. Zo'r-ku. O'zim xijolat bo'lib ketdim bor-ku. Endi shunaqa bo'lgandan keyin bozorga borib sumka ko'tarib yurish menga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri, to'g'ri aytasiz. Bo'ldi, hozir telefon qilaman. Keyin restoranga ham buyurtma qilamiz. Tayyor ovqat olib kelib beradi, 5-6 xilini. Ovqat qilib yurasanmi? Men kabob yeyman. Men qozonga olib kelaman. Qara. Oxirgi videoyimni qarang. Shuncha odam ko'ribdi. Endi hamma yomonlikda. Alo. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mangacha ozgina pul kerak edi-da, akajon. Shuni berib tura olmaysizmi? Ey, mashina ham mashinami? Shu mashinami? Nima bu? Ahvolini qara. Ahvolini qara. Sen! Atira, mani asabimga tegish uchun mashina mashinani olib kelyapsan. Yengisiga pulim yo'q edi. Eşliyim mi? Ne böyle yaptı? Aka siz umay, aralaşmayın. Bu öyle bir muamma, hop mu? Mayla, mayla aralaşma. Fakat hey, cahil kıma, özünü bas. Cahil kıma, iyi bularken mi? Opkigen soğukasını karayın. Tuğulgen kunumge, bana yuğulmagen eski maşin yani opkipti. Ben itmem mi? Yok köçede kogen adam ben mi? Ne makliyip, bunun yetmedi, aldım geldim. Boy vatçı, akeyinden asayım babas mıdır? Ha? Tıkılıyor tuttuğu pülü. Kimge yap şükür kılıyım? Koramayla bir hap gelerdi. Şükür kılıyım, hey. Ayol başı bilen, sanki kımmet maşinanı hap gitti. Rahmetli gel. Eğer benim hatunum eski velisepet bergen deyem, rahmetli gel bulardım, hey. Ake, velisepet hap gelen yakşıydı bundan göre. Az yine farasatlı işletip, bu maşinanı yuvup, çırağıyla kılıp, Mahmutlarga qizil mindol lentalarni olib ilib, mana bu nomeriga adajonisiga deb yozib, ha, Mahmutga 3 ta 4 ta san'atkorlarni olib kelib, begim degan ashulalarni qo'yib, hamma xalq oldi deb bermaydimi? Yana oqin olib qo'yibdi. Menga qorasi yoqadi. Tavba qildim. Xullas, bu mashina menga yoqmadi. Men hozir pachoq-machog'ini chiqarib tashlayman. Qoching siz ham vabshe. Voy, adastoq yo'qlarda urib qo'yasiz. Qoching. Teymadimi mashinaga? Oldingmi? Ha? Yaxshi qildim. Voy, uragim. Voy. Aha. Qani, nimani ko'raman buni? Shoshma. Hali bu tomoshamidi? Ha, tomosha edi nima? Rostdan deb o'yladingizmi? Ha, oldiroq etib qo'ymaysanmi meni yuragim qinidan chiqib ketay dedi. Endi sizga etib qo'yganimizda bunaqa jonli chiqmasdi. Tavba, hammang masxaraboz ekansanlar-ku, ha? Chiqdim hamisha. Yaxshi chiqdi siz rolingiz. Sallarni hammangni davolatish kerak ekan. Masxarabozda. Yur olim. Hali rahmat aytasiz, ko'tardik. Bora. Sandaqqa qo'shildim. Sal o'xshamay qopti bor-ku. Boshqa tonamiz. Xo'pmi? Azgina qo'lingni qaltiratgin. Ana. Ana o'z ko'zim bilan ko'rdim, arvoq. Ana. Ana tomga o'tib ketdi, qo'shnining tomiga o'tib ketdi. Montajda qo'shib boramiz.
Assalomu alaykum otaxon. Otaxon yaxshimisiz? Assalom. Charchamayapsizmi? Sen bola nima ishlar qilib yuribsan? Nima qilman? Nima qilman? Butun mahallani sharmandasini chiqarding-ku. Qanaqa sharmanda qilman? Odamlarning ustidan kulib, videoga olib, internetlarga chiqarib yuribsan. Endi otaxon, bu men tirichiligim. Yo, tirichilik shunaqa bo'ladimi? Yig'ishtir bu ishingni. Yig'ishtirsam, oilamni kim boqadi, otaxon? Shunaqa qilib oila boqyapsizmi sizlar? O, buni aqli oila boqmaydi. Buni oxiri voy. Bolaga qanday o'rnak ko'rsatyapsan? Undan ko'ra, biron joyga borib ishla. Mehnat qil. Hop, nima ish bor? Ish kerakmi? Mana tumanimizda juda katta qurilishlar bo'lyapti. U yerda ishchi yetishmaydi. Men qurilishda ishlamayman. Menga to'g'ri kelmaydi. Sizga biron bir vazirlik lavozimi kerakmi? Vazirlik ham kerak emas, lavozimi ham kerak emas. Mani o'zimning ishim yaxshi. Soppa-soq o'zingni kasalga chiqarib o'tiribsan. Tirik xotiningni o'ldiga chiqarib qo'yding. Shu ishmi shu? Yo, shu ishmi axir. Endi otaxon, ish bor joyda ozgina xato bo'ladi. Xato bo'ladi degin? Yo'q. Bu xato emas. Bu o'ta ketgan pastkashlik. G'irrom ish bu. Butun ota-onangga hammaga isnod keltirasan bu ish bilan. Otaxon, o'zim bilaman nima qotganimni. Bizlar ishimizga aralashmang. Issat qayoqdan ketdi? Tobi. Otaxon, miyasi aynib qolib chekilik. Hali seni ham prank qilib hamma yoqqa sharmandangni chiqaring. Keyin ko'ramiz. Qayerga keluvdik? Arvoq xavotimidik? Teparodan olganda, xo'mi? Ishonarli chiqish kerak. Qani boshdan. Kirishlari bilan ashularni qo'yasan, xo'pmi? Bo'ldi. Qaralaring, yaxshilab. Menga qara, yaxshilab olgin. Oldi. Berchi. Yaxshi. Qani. Mana. Mana shu joyni kesib tashlasang. TikTokga qo'y. Oldi, men tashqirish kerak. Iya. Kechqurun qo'yamiz buni. Bo'ldi, bo'l. Rek o'zi rekka chiqadigan joylari bo'ladi, vaqtlari bo'ladi. Men bilaman. Ye, aka, bilmayotgan mumkinmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizsiz? Shu mashinam bezgar ichkarisi qolib ketdi. Qulflanib qoldi-da. Hop. Shu mana shu eshik tagida sensori bor. Shunday qo'lingiz tekkazib bir tortamiz men u tarafdan ikkovimiz. Teng tortsak ochilar ekan. Shunga yordam qiling. Xo'p. Mana shunda. Shunda bosib turish kerak. Bosib turasiz. Men bu tarafga o'taman. Tinchlikmi ukam? Nima qilyapsan? Mashina ochilmayotgan ekan. Sensorni bosib turibman. Mana qochib tur. Ochish kerakmidi? Bo'ldimi? Ochildimi? Endi to'g'risini ayt, nima qilmoqchi eding? Qanday bitta bola bor edi-yu. Qani, yo'qmi? Tumayan qara. O'g'irlamoqchimiding? Yo'q, men birovni haqiga xiyonat qilmayman. O'tgan kuni meni pulim yo'q qolgandi. Sen olmading? Yo'q, men olmadim. Bo'ldi, sen bilan chi, tegishli joyda gaplashamiz. Bu yerda yaqin. Olaymi? Yer.
Ermem yak. Stas. Stas. Olundu. Bahlik yap oldu. Köye. Ana kamera. Kam. Bu prank idi, prank. Ha? O ne bizden kamera? O ne bu? Prank mıydı? Şimdi internette çıkamam mı? İnternette aileneze. Sonra gelsin lan. Bana yan şakıtlıkı alayım lan. Şakıtlıkı? Kameranı basıp dursun mu olmasın? Cemaamız yok, şükürsen. Rahmet. Şükür. Hakiki internet malikası buldum. Opeyni kara, maşhur bulup gitkendin. Ha, gapir meni opa. Pochchini ishlar yurishib ketdi shu desang. Har kuni qo'ygan videolari trendga chiqyapti. Mashhur bo'lib ketdik biz. Shu desang reklamadan bo'shamayapmiz. Har kuni reklama. Butun mahallasilarni gapiryapti opa. Ayniqsa sizni. Nima deyshadi? Bilasizmi? Mashhuri mashhur bo'lib ketdi deb. Mahalla deysanmi? Butun shahar meni gapiryapti. Ko'chada yura olmaydigan bo'lib qoldim. Odamlar men bilan rasmga tushyapti. Sizga rosa havasim kelyapti opa. O'zimga ham havasim kelyapti o'zimga. Seni hamchi pochini bitta-ikkita pranklariga qo'shib qo'yaman, aktrisa bo'lib ketasan, mashhur bo'lib ketasan. Men rol o'ynashni bilmayman-da. Voy. Pochchi shunaqa o'rgatib qo'yadi senga, seriallarda o'ynaydigan bo'lib ketasan. Ishonur. Yaqinda menga mashina olib beradilar. O, zo'r opa. Shunaqa niyat qildik. Qanaqa mashina degan? Qanaqa? Malibu 2. Qop-qorasidan. Yoki qizilidan olsammikin? Hali o'ylab ko'rmadim. Rosa havasim kelyapti sizga. Biror nima yeysanmi? Yo'q, qo'y. Yur, ovqat qilamiz, pastga tush. Mayli, yuring. Ukam. Ham sonkam sen turib tursin, mashinam kaz qayda tushib qoldi. Xo'p, xo'p. Mani sunkam-ku bu? Yo'g'i, buni boshqa odam berib ketdi. Halin joydamsani? Mana mashinani sunkam bo'ladi. Yo'q, aka. Bir odam berib ketdi. Egasi kelsin, o'zi bilan gaplashasiz. Aniq mani sunkam ber bu yoqqa. Yo'q, aka, egasi kelsin. Bu mani sunkam ber bu yoqqa donma. Egasi kelsin, o'zi bilan gaplashasiz, deyapman-ku, aka. Xo'p, mani narsam ichida tarog'im bor, kitobim bor, pulim bor, tushunasanmi? Egasi kelsin, aka, bu sizniki emas, aka. Mana ochib ko'ramiz, xohlasang mana. Hali mana ochib ko'ramiz, mana ochib ko'r. Mana. Mana. Taro bormi? Taro. Kitob bor, kitob. Mana pul, 10000 dollar. Ye? Qolgan pulim qani? Qanday pul, aka? Bu sumka meniki emas. Egasi kelsa, egasi bilan gaplashaverasiz, aka. 90000 dollar pul bor edi ichida. Aka, pulni men bilmayman, aka. Tilla soatim qani? Bilmayman, aka. Tushunmadim. Qani? Aka, mana qolgan pul. Qanday pul, aka? Sherigin qani? Meni sherigim yo'q. U meni sherigim emas. Top berbisan pulimni? Aka, qanday pulni aytyapsiz? Hozir militsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Aka, men u odamni tanimayman, iltimos. To'g'ri tushuning. Onam kasal, kasalxonada yotdilar. Agar bilib qolsa o'lib qoladilar. Qani pulim? Sherigin ham. Sen ham qamalasan bilib qo'y. Meni sherigim emas, aka. Ey! Tre. Ola kamera. Biz siz bilan hazırlashgandik. Biz super prank jamoasimiz. Salom deb qo'ying, obunachilarimiz ko'radi. Boring. Ye. İçi o'tib ketdi voronaga. Qo'rqib ketdim bola. Ay, yomon zo'r bo'ldi. Vau. Dadasi. Obunachilarim qaragin. Dadasi. Ha, nima? Bittasi telefon qildi. Bolangiz kasal ekan. 10 million so'm pul tashayman dedi. Xo'sh. Faqat SMS kod boradi, shuni aytishingiz kerak dedi. Keyin kodni aytdim. Hisobingizdagi pullar yechildi deb SMS keldi. Nima?
firibgarlar ekan, hamma pulimizni kechib olibdi. Bu kallabaram. SMS kelganda kodini berish kerak emasligini bilmasmiding? Bilardim. Endi 10 million so'm pul o'sha payt kallamga kelmadi shu narsa. Shuncha qilganimchi bor-ku. Bir tiyin qilding. Nech pul yig'ildi? 270 millionga yaqin. 270 million? Sen ettim, işletiylik diganimda irim qildin, barakasi uchadi dedim. Mana barakasi tugul hammasi uchib ketdi. O'g'rini qaroqchi urdi. Shoshmang. Yana bir begona raqamdan qo'ng'iroq bo'lyapti. Okay, ushala. Ushala bo'lsa kerak. Alo. Eshitaman, kim bu? Ha, yozgandim. Plastik kartamdagi pulni sen yechib oldingmi? Bolani davolash uchun yig'ilayotgan pulni aytayapman. Nima? Nima? O'shalar ekanmi? Yo'q. Bu internetga qo'yildimi? Rasmdagi bola. Ha. O'shani adas telefon qildi. Uyini manzilini aytdi dedi. Endi nima qilamiz? Men qara telefonni o'chirib qo'ycha. O'chir. Yo'q qil. Keyin mabodo agar uyimizga kelib qolsa, mabodo. Biz bilmadik. Kimdir bizning nomimizdan qo'yib yuboribdi deymiz. Xo'p. Shundaymi? Qayta qilyapti bu. Ya o'chir dedim men senga. Xo'p. Abba, shu bo'lmadi. Birovni haqqi babir buyurmas ekan bor-ku. Okay, shu restoraningizni zo'r qilib reklama qilib beramiz. Hozir bizning reklamalarimiz hammasi mashhur bo'lib ketgan. Faqat reklama qilasanlarmi yo anti-reklamani ham qilasanlarmi? Anti-reklama? Masalan, bitta restoranni maqtamaysizlar, faqat yomonlaysizlar. Ha, piyar. Biz blogerlar tilida u PR deyiladi, aka. Mana unaqa ham qilib yuboramiz, pulini bersiz. Endi PRmi, boshqami? Mana ham orqada 97 degan kitobxona bor. Yaxshilab yomonlab berlaring. Ha, endi aka, sal qimmatroq bo'ladi yomonlash. Ham yomonlab, ham maqtash, aka. 500 bo'ladi. 500? Mana ukam. Mana 600 senga. Agar menikini chiroyli qilib maqtab, odamni ko'paytirib bersang, yana 1000 dollar beraman. Bo'ldi, aka. Hozir boshlaymiz reklamani. Yuring ko'rasiz. Ketdik. Aka, siz shu yerda turib turing. Hop. Samam daraxtga suyan. Ana mazang qo'shib oladi-yu, qorning bura boriydi-yu. Xuddi shuna holatni bergin, ha. Egil azgina, egil. Mana shunda. Hop, boshlaymiz. Hurmatli o'rtoqlar, sizlarga bitta murojaat bilan chiqaman. Mana biz hozir 97 kabobxonasida ovqatlangandik. Mazamiz qochib qoldi. Mana sherigim ahvoli. Mana hozir u manichi aniq zaharlandi. Hozir biz tez yordamga qo'ng'iroq qildik. U ham yo'lda kelyapti. Negadir biz shu kabobxonaga kirdik ichkariga. Mazamiz qochib qoldi desak, tipirchilab qolishdi. Keyin telefonimni olib, videoga olishni boshladim. Qarasam, yo'da eshak go'shtini ko'rib qoldim. O'rtoqlar kabobga eshak go'shtini tiqishtirib sotishayotgan ekan. Keyin mana telefonimni olib, hamma videolarni o'chirib tashlashdi. Og'aynilar, insob qolmabdi bularda. Shuning uchun nima yeyotganingizni oldin yaxshilab tekshiringlar. Keyin shu kabobxonaning yonida turli taomlar restorani bor. Biz shu taomlarga kirib, ovqat yemaganimizdan afsuslandik. Chunki ovqatlari mazali edi. Sizlarga ham shu restorandan ovqatlanishni tavsiya qilamiz. O'rtoqlar, agar bizning nomimizdan Super Prank jamoasi nomidan kelib ovqatlansanglar, 50% chegirmasi bor. Bemalol kelib ovqatlanaveringlar. Salomat bo'linglar.
Ali aka. Gap yo'q. Yorib yubordilaring ukam. Yoqdimi? Gap bo'lishi mumkin emas. Ey, sen spoting bormi shunga? Spotlab bera olasanmi bizani kabobimizni eshak go'shtidan qilinganini? Ha, aka, unaqa spotlamayman. Videoga olib tarqatibsan hammaga. Qayerda eshak go'shtini ko'rding? Ma! Ay! Ma! Okey, serleşmeyin sen işte! Haa, prank mı? Sen sekir aldı, adamla dam aldı. Haa, koşunum. Prank bak. Koşet attılayken haa. Şuna kadar koşunum. Ma! Nasıl beni aldın? Nega ishonmaysiz? Aldayotganim yo'q axir. Men sizlarni bilaman kelin. Sizlar prank qilib, hammani laqillataman deb o'ylaysizlar. Lekin mana bu bolalarni bu ishga aralashtirib yaxshi ish qilmayapsizlar. Uning ustiga o'lim bilan hazillashib bo'lmaydi. Hozir ham kameralaringlar turgandir qayerdadir. Qani xo'jayiniz, chaqiring bu yoqqa. Omon. Qayerdasan, chiq. Kim bor? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Nima gap? Nima bo'lyapti? Omon akam o'tib qoldilar. Ha, xabarim bor. Qizim shifoxonada ishlaydi-yu. Ha. O'sha yerga borishgan ekan. Shu hozirgina qo'ng'iroq qilib yetib qoldi. Eshitdim-u bu yoqqa chiqdi. Nima bo'ldi o'zi? Ko'chada kimdir kaltaklab ketibdi. Qon yo'qotgan ko'p. O'tgan qaytganlar ham ishonmabdi, prank qilyapti deb. Rostdan o'tib qoldimi? Ye? Qarindosh urug'larim ham tomosha qo'yyapsan deb kelmayapti. Men ham prank deb o'ylayman. Gap bunda. Sen qo'ni qo'shnilarga chiq. Mahallani aylan. Hammaga o'zing e'lon qil. Yana ular ham prank deb o'ylab o'tirishmasin. Ben şu taligime ait kim? Bor tez ol. Yürü oğlum, yürü. Koruyla, bor ya. Nenge karı kilin? Nenge karımdaslarıyla rakamın tergi? Akemler. Akin, otunu mu? Turgun boy. Turgun boy? Alo. Turgun boy, assalamu aleyküm. Sizinizni mahallasidagi oqsoqolman. Tinchlikmas. Kuyovingiz olamdan o'tib qopti. Ha. Sizinizni qo'ng'irog'iga hech kim ishonmayapti. Shuning uchun butun qarindoshlarga o'zingiz e'lon qiling. Mahalla yig'ilyapti. Xo'p. Opa. Shu gap rostmi? Bosh sen ayrilib qolding.